kuningiz zo'r o'tayotgan bo'ladi, ayasi telefon qiladi. O'g'lim yaxshimisan deydi. Yaxshi rahmat siz. Chekarakka o'tgan gap bor deydi. Chekarakka o'tasiz. Ha, gapiravering siz. Ha, bu uy kelar, uyda gaplashamiz. Seni ham yuragingni siqmaydi deb o'chirib qo'yadi-yu. Yuragimni siqib qo'yganingiz yaxshi edi. Siqib qo'ydingiz o'zi. Men hamma yo'lda eslashni boshlayman men. Hamma yo'lda. Yoshligimda ko'chada bolalar topolmasin deb ko'chaga bekitib qo'ygan qilichimni o'zim ham topa olmay qo'ygan ash qilichimni ham qayerga bekitganimni eslayman. 3-sinfda dastiga chiqib ayta olmay qo'ygan she'rimni ham eslayman. Hamma yo'lda eslayman to'g'risida. Hamma yo'l esimda. Sizlar banisiga tushib qolish planini tuzganmi? Sizlar yo'l qo'ying. Men yo'l qo'ying, shunaqa narsa tuzib ketardim. Hozir mashina olib ketsa zo'r bo'lar. Shunaqa darajada tushunyapsizlar. Uykilar choy ichib o'tirasiz, dadangizga qarab turib. O'g'lim o'z yaxshimisiz deydi-yu. Sizlayaptimi demay nimadir qo'ygan. Bo'ldi. Uje o'lim statiga qo'yilgan sizga. Sizlaganni o'rniga mana shapalama bur jag'im qiyshaytirib, mana atali chipaydigan qilib qo'ygan yaxshi. Tuni o'rniga. Sizlamasa deyman. Sizlarda qanaqa bilmadim. Men sizladimmi uje demay o'laman ekan bu